Salom do'stlar, Kabira Academy kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan o'qib tushunish qobiliyatini rivojlantirishda juda ham foydali bo'lgan Nasiba Sevgining Els kitobidagi navbatdagi matn bilan tanishamiz. Matnning nomi Changing Trends in Auto Color. Avtomobil rangida o'zgarib borayotgan trendlar deb nomlanadi. Dastlab matndagi eng kerakli so'zlarni aytib o'taman. Rainbow, kamalak, shade, rang, nature, tabiat, choice, tanlov, offer, taklif qilmoq, industry, sanoat, come a long way, bu so'z anchagina rivojlanmoq, katta uzoq yo'lni bosib o'tmoq ma'nosida keladi. A flower, xususiyat, variation, variant, silver. Silver so'zini kumush ma'nosidan tashqari kumush rangi ma'nosi ham bor. Aynan mana shu ma'nosida kelyapti. Exterior, tashqi, finish. Finish so'zini tugatish ma'nosidan tashqari yuza, sirt ma'nosi bor. Bu yerda aynan mana shu yuza, sirt ma'nosida kelyapti. Account for, tashkil qilmoq, vehicle, mashina. Paint, rang, major, asosiy, explain, tushuntirmoq. Equate, biron bir narsaga teng bo'lmoq, precision, aniq, to'g'ri, aniqlik, to'g'rilik, bu noun shakli. Performance, performance so'zini ijro, biron bir narsani bajarish ma'nosidan tashqari ishni sifati degan ma'nosi bor. Bu yerda aynan mana shu sifat ma'nosida kelyapti. Go well, mos tushmoq. Chiseled, bu so'z chisel so'zidan olingan, ya'ni biron bir narsani qirg'og'ini tekis qilib qirqmoq ma'nosida keladi. Chiseled bo'lsa juda ham aniq kesilgan, juda ham aniq shaklga ega ma'nosida keladi. Enhance yaxshilamoq. Currently hozirda. Perennially har doim. Considerably ancha. Fade o'z kuchini yo'qotmoq, xiralashmoq. Clear aniq, difference farq. Instant darhol, disappear yo'q bo'lmoq. Dominant ustun. Matnni tarjima qilishni boshlaymiz. All the colors of the rainbow and some shades not found in nature are the choices offered to Americans buying new cars these days. Kamalakdagi barcha ranglar va tabiatda topilmaydigan ayrim ranglar Amerikada mashina sotib olayotgan insonlarga hozirda taklif sifatida, tanlov sifatida taklif qilinyapti. Demak, bu yerdan tushunishimiz mumkinki, amerikaliklar hozirgi kunda mashinalarni turli xil ranglarda sotib olishlari mumkin. Bu ranglar kamalakda barchasi bor, ba'zi bir ranglarni esa hatto tabiatdan topib bo'lmas ekan. The auto industry has come a long way from the early 20th century when Henry Ford offered his Model T in one flower black. Avtomobil sanoati 20-asrni boshidan beri anchagina katta yo'lni bosib o'tdi va Henry Ford o'zini Model T mashinasini bitta xususiyat bilan taklif qilgan, ya'ni qora rangga ega bo'lgan ekan. Silver and its variations are by far the most popular exterior finish for new cars in North America, South America and Europe, accounting for 23% of new vehicles sold. Kumush rang va uni turli xil variantlari Shimoliy Amerika, Janubiy Amerika va Yevropada eng mashhur bo'lgan, eng ommaviy bo'lgan tashqi yuza, tashqi sirt hisoblanadi, ya'ni eng mashhur rang hisoblanadi va sotilgan mashinalarni 23% ni tashkil qilar ekan. Bob Daly, Color Marketing Manager for the Major Auto Paint Producer DuPont Performance Coatings, explains why.
Silver is really a very stylish looking color. I think it is what people equate to things like precision and performance, he says. Bob Daly degen insan, bu insan DuPont Performance Coatings'ni menajeri eken, aynen bu firma asosiy mashinalar uchun bo'yoq chiqarib beradigan firma hisoblanar ekan va uni tushuntirishicha kumush rang juda ham urfdagidek ko'rinadi va insonlar aynan bu rangni aniqlik va sifatga tenglashtirar ekan. Mr. Daly says silver goes well with the new car designs. Uning fikricha, kumush rang hozirgi yangi mashina loyihalariga juda mos tushar ekan. We are getting away from that carved bar of soap design that we had in the 1980s and the 1990s into more chiseled looks. Biz hozirda 1980-1990 yillarda mavjud bo'lgan carved bar of soap dizaynidan yana ham aniqroq ko'rinishga ega bo'lgan dizaynlar tomon ketmoqdamiz deb aytilyapti. Oldin bu dizayn mashhur bo'lgan ekan, lekin hozirda bunday emas, balki chiseled looks, ya'ni yana ham aniq ko'rinishga ega bo'lgan ko'rinishlar, loyihalar tomon qarab borayotgan ekanmiz. Those kinds of designs are enhanced by colors like silver as well as black and some of the other colors that are quite popular right now, he says. Bu kabi dizaynlar kumush rang, qora va boshqa bir qator ranglar tomonidan yana ham yaxshilandi va bu ranglar hozirda anchagina ommaviy deb bu inson ta'kidlar ekan. Black is currently number 3 in popularity. What's second to silver? Hozirda qora ommaviylik bo'yicha 3-chi o'rinda ekan. Kumushdan keyin 2-chi o'rinda qaysi deb savol berilyapti. White has been a perennially popular color, but surprisingly over the past 5 or 6 years, black has come up considerably in popularity, says Mr. Daly. Oq rang doimiy ravishda ommaviy bo'lgan, lekin oxirgi 5-6 yil davomida qora rang anchagina ommaviylashdi. Demak, oxirgi 5-6 yil davomida qora rang anchagina mashhurlikka erishibdi. As one color fades, another is on the rise, according to Mr. Daly. Bir rang o'zining kuchini yo'qotsa, ya'ni ommaviyligini yo'qotsa, boshqa biri o'sishda bo'ladi, ya'ni boshqa biri ommaviylashib boradi, Mr. Daly'ning fikriga ko'ra. When green became popular in the early 1990s, blue dropped off the market for quite a while. Yashil rangi 1990-chi yillarda ommaviylashganda, havorang bozorlarda bir muncha muddat pasayadi, ya'ni o'zining ommaviyligini yo'qotadi. And now blue is coming back, he says. Hozirda esa havorang yana o'z o'rniga qaytyapti. Just a few years ago, says Daly, there were clear differences in the colors chosen by car buyers in Asia, Europe and North America. Bir necha yillar ilgari Osiyo, Yevropa va Shimoliy Amerikada mashina sotuvchilarini tanlaydigan ranglari o'rtasida aniq farqlar bo'lgan. Ya'ni osiyoliklar oq rangni olsa, yevropaliklar qora rang. Ya'ni mana shu tanlaydigan rangida aniq farqlar bo'lgan ekan bir necha yillar ilgari. Now, with the advance of global society and instant communication, those cultural differences are disappearing. Hozirgi kunda esa global jamiyatni paydo bo'lishi va instant communication juda ham tezlik bilan aloqa qilish natijasida mana shu madaniyatdagi farqlar yo'qolib bormoqda. And silver is a dominant choice from Berlin to Beijing.
va kumush rang Berlin'dan Beijing'gacha dominant hisoblangan tanlov ekan. Demak, mashina ranglari haqidagi matn bilan tanishib oldik. Endi multiple choice savollarni birgalikda ishlaymiz. According to Bob Daly, as reported in the passage, cultural differences. Madaniyatdagi farqlar haqida nima deyilgani so'ralyapti. Mana bu yerda mana shu cultural differences haqida gapirildi. Bir necha yillar ilgari aniq farqlar bo'lgan, lekin hozirda bu farqlar yo'qolib borayotganligi aytilyapti. Mean there are distinct differences between color choices for cars. Aniq farqlar bor deyilyapti. Ilgari shunday bo'lgan, lekin hozir emas. Bu yerda hozirgi zamon to be shakli turibdi, ola olmaymiz. Mean each color has a different symbolic meaning. Ramziy ma'no haqida gapirilmadi. Lead to silver being more popular in Berlin than in Beijing. Berlin'dan Beijing'gacha kumush rang ommaviyligi aytildi, lekin Berlin'da ommaviyroq deb solishtirilmadi. Are getting weaker with regards to car color choice. Borgan sari bu farqlar zaiflashib boryapti deyilyapti. Buni to'g'ri javob sifatida olishimiz mumkin. Chunki mana bu yerda aytib o'tildi, oldin aniq farqlar bo'lgan, lekin bu farqlar hozirda yo'qolib boryapti. Ya'ni bu farqlar borgan sari zaiflashib bormoqda deb javobni olishimiz mumkin. Have rarely applied to cars as cars are produced by only a few nations. Bunda ma'lumot berilmadi, demak javobing to'g'ri javob bo'ladi. It is clear from the passage that black, shu narsa matndan aniqki, qora rang is second only to silver in popularity. Bunday ma'lumot berilmadi. Is not a naturally occurring color. Tabiiy rang emas deyilyapti. Bunday ma'lumot ham berilmadi. Is gradually becoming more popular than both silver and white. Borgan sari ommaviylashayotganligi aytildi, lekin oq va kumush rangdan ko'ra ommaviylashib borayotganligi solishtirilmadi. Ulardan ham o'tib ketyapti deb aytilmadi. Is still the favorite color Ford uses for its cars. Haligacha sevimli rang Ford ishlatadigan deb bunday ma'lumot berilmadi. Has become more popular recently than it used to be. Oldingidan ko'ra yana ham ommaviylashdi deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda aytib o'tilyapti. Oxirgi 5-6 yil ichida qora rang anchagina ommaviylashdi, ya'ni oldingidan ko'ra ommaviylashdi deyilyapti. Demak, bu yerda ijobi to'g'ri javob bo'ladi. It is clear in the passage that the Model T Ford, Model T Ford haqidagi ma'lumotni topishimiz kerak ekan. Juda ham xilma-xil ranglarda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Yo'q, faqatgina bitta xususiyatga ega bo'lgan, ya'ni faqatgina qora rangda ishlab chiqarilganligi aytildi. Was only manufactured in one color. Faqatgina bitta rangda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki qora rangdagina ishlab chiqarilgan xolos. Asosan qora rangdagisini insonlar xohlagan deyilyapti, sotib olishgan deyilyapti. Yo'q, bunday ma'lumot berilmadi. O'zi faqat qora rangda ishlab chiqarilgan. Was most popular in silver. Kumush rangdagisi eng mashhuri bo'lgan deyilyapti. Yo'q, kumush rangi bo'lmagan bu mashinani. Come in silver, black and white. Yo'q, faqatgina qora rangda, bitta rangda ishlab chiqarilgan. Demak, B javobi to'g'ri javob bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling.